Mamlakat taraqqiyotida yangicha fikrlaydigan, zamonaviy bilim va tajribaga ega bo'lgan yoshlarning o'rni beqiyos. Shu bois yangi O'zbekistonga yangi avlod kadrlarini yetishtirishda El-yurt umidi jamg'armasi faoliyati alohida o'rin tutadi. Davlatimiz rahbarining 2018-yil 25-sentyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi mutaxassislarni xorijda tayyorlash va vatandoshlar bilan muloqot qilish bo'yicha El-yurt umidi jamg'armasi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi Farmoniga asosan El-yurt umidi jamg'armasi tashkil etildi. Bugungi kunga qadar jamg'arma stipendiantlari xorijdagi nufuzli universitetlar, ilmiy markazlar va yirik kompaniyalarda samarali ilmiy pedagogik va amaliy faoliyat olib bormoqdalar. Jamg'arma tomonidan bugungi kunga qadar xorijdagi nufuzli universitetlarga 1579 nafar mutaxassislarni ta'lim olish tashkil etilgan. Ya'ni dunyoning G20 talik mamlakatlarining 385 ta universiteti, ilmiy markazi va tashkilotlarida ta'lim olishi va stajirovka o'tishi tashkil etilgan. Ularning bugungi kun holatiga bevosita 1170 nafar uje O'zbekistonga qaytib kelishgan vazirlik, idora, davlat tashkilotlari tizimida xorijda olgan ilg'or bilimlarini amaliyotda qo'llash bilan shug'ullanishyapti. Va yana bir quvonarli holat, bugungi kunda jamg'arma tarixida bir vaqtning o'zida xorijda ta'lim olayotgan yoshlarimizning sonini ko'pligi ham bizni quvontiryapti. Ya'ni bugun 440 nafar yoshlarimiz dunyoning 10ga yaqin eng rivojlangan mamlakatlarida 3ta ta'lim dasturi asosida ta'lim olishi tashkil etilyapti. Jamg'arma oldiga o'zbekistonlik iqtidorli yoshlarni doktorantura va magistratura dasturlari bo'yicha o'qitish, turli soha mutaxassislarining malakasini oshirish va stajirovkasini tashkil etish, xorijdagi vatandoshlar bilan doimiy muloqot o'rnatish, ularni mamlakatimizda bo'layotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarga jalb qilish, chet eldagi universitetlar va ilmiy markazlar bilan hamkorlikda yuqori malakali kadrlarni tayyorlashga ko'mak berish vazifalari qo'yilgan. Jamg'arma stipendiyatlariga xorijda ta'lim olishda davlatimiz tomonidan prezidentimiz boshchiligida yaratib berilayotgan imkoniyatlardan kelib chiqib, to'liq ularning ta'lim olishi moliyalashtirilyapti. Bugungi hamma xarajatlar, ya'ni davlat byudjetidan aynan El-yurt jamg'armasiga ajratilgan mablag'lar hisobida qoplab beriladi. Ta'lim olib qaytgan yoshlarimiz turli xil rahbar lavozimlarda faoliyat ko'rsatishyapti. Xorijga yuborishdan eng asosiy maqsad bu xorijdagi eng ilg'or bilimni o'zlashtirish. Pendiantlar O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin asosiy maqsadlardan biri bugun hukumatimiz tomonidan har bir sohada bevosita mazkur xorijiy tajribani, xorijiy aloqalarni o'rnatish, xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, xalqaro tajribani har bir sohaga kiritishda o'zining hissasini qo'shyapti. Yana bir muhim narsa shuki, ular xorijga borib tajribani o'rganish bilan bir qatorda u yerda muloqot, ya'ni o'zi bilan doimiy ravishda kelajakda o'sishiga xizmat qiladigan yoshlarni har bir davlatda o'zining kursdoshlari bilan muloqot maydonni yaratib kelyapti. O'sha rivojlangan mamlakatlar qatoriga aynan davlatimizni qo'shish uchun o'zini samarali mehnat faoliyatini olib bormoqda. Dekabrdan boshlab adliya organlari tizimida faoliyat ko'rsatyapman. Bilimlarimni oshirish uchun magistraturaga o'qishga qaror qildim. Italiyaning Rim shahridagi huquqshunoslik fakultetiga hujjat topshirib, kirish baxtiga muvaffaq bo'ldim. El-yurt umidi jamg'armasi tanlovlarida qatnashdim. Stipendiya tanlovida muvaffaqiyatli o'tib, stipendiat bo'lishga sazovor bo'ldim. Italiyaga yo'l olib, u yerda ta'limni boshlayman. 2018-2022 yillar davomida 1500 nafarga yaqin stipendiantlar dunyoning 40ga yaqin davlatlarida, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Yaponiya, Kanada, Italiya, Ispaniya, Janubiy Koreya, Xitoy, Rossiya kabi mamlakatlarning 280 dan ziyod universitetlari, ilmiy markazlari va nufuzli kompaniyalarda tahsil olishi tashkil etildi. Britaniyaning shu Glasgow universitetida xalqaro bank ishi va moliya yo'nalishida magistratura yo'nalishiga topshirdim va o'qishga qabul qilindim. Endi o'qishga qabul qilingandan keyin bir katta masala oldimda turdi, shu moliyaviy manbay top, chunki Britaniya oliy o'quv ta'lim yurtlari yuqori darajada ta'lim berishi tufayli o'sha o'ziga yarasha o'qish xarajatlari ham yuqori bo'ladi. Prezidentimiz tomonidan men va menga o'xshagan shu yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar, xorijiy oliy o'quv ta'lim yurtlarida o'qish uchun topshirgan iqtidorli yoshlarga shu moliyaviy ko'mak berish to'g'risida qarorlari ayni muddao bo'ldi va El-yurt umidi jamg'armasi orqali men shu o'z orzuimga
erişishga muvaffaq bo'ldim. Britaniyaning moliya tizimiga, xalqaro moliya tizimiga xos bo'lgan va bugungi kunda trend bo'lgan shu ilg'or bilim va tajribalarni o'zlashtirdim. Xorijda bo'lganimda kurdoshlarimda endi noformal suhbat bo'lardi. Hukumatimiz tomonidan yoshlarga bugungi kunda qaratilayotgan e'tibor, berilayotgan imkoniyatlar to'g'risida so'zlaganimda hamma hayratda qolardi. Hech qaysi davlatda bunaqa imkoniyat yo'q-ku deb hayratda qolishardi. Menga o'xshagan yoshlarga shunaqa imkoniyatlar yaratib beryaptiki deb mana shunaqa juda g'ururlanib ketganman. Butun dunyoda iqtisodiy infrastrukturalar keskin o'zgarishlar bo'layotgan bir davrda vaqt-vaqti bilan zamonaviy bilimlarni egallab turishga menda talabni o'zimda sezdim va Buyuk Britaniyaning bir qancha oliy ta'lim muassasalariga o'zimni hujjatlarimni jo'natdimki, agar o'qishga kiradigan bo'lsam, o'sha oliy ta'lim muassasalarida borib shu zamonaviy bilimlarni olib kelishga bo'lgan ishtiyoqim sababli Elyurt Umidi fondi aynan men kabi yoshlar uchun juda yaxshi imkoniyatligini ko'rdim va tanlovlar bo'ldi. Elyurt Umidi jamg'armasi tomonidan o'tkazilgan bir necha bosqichli tanlovlarda ishtirok etdim, g'olib bo'ldim va Buyuk Britaniyaning University of Sussex o'sha top universitetlar qatorida sanalgan University of Sussex universitetini tanladim. Bunda qisqa muddat ichida borib Buyuk Britaniyada shu bilimlarni egallab kelsam, bu men uchun juda ham yaxshi asqotishiga o'zimda fikr paydo bo'ldi va shu o'qishni tanlagan holda borib o'qib keldim. Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining 50-chi maqsadida El-yurt umidi jamg'armasi orqali erkin va ijodiy fikrlaydigan yoshlarni nufuzli xorijiy oliygohlarga o'qishga yuborish ko'lamini 2 barobarga oshirish. Bunda yoshlarning 50%ini texnik, aniq fanlar va IT sohalariga o'qitish vazifasi belgilangan. Ayni maqsadda joriy yilda jamg'arma tomonidan iqtidorli yoshlarni nufuzli xorijiy oliygohlarga o'qishga yuborish ko'lami 2 barobarga oshirildi. 2022 yilning o'tgan davri mobaynida jamg'arma tashabbusi bilan 3 tanlov o'tkazildi. Mana bu yil jamg'arma tomonidan xorijdagi nufuzli universitetlarga o'qish istagida bo'lgan yoshlarimizni butun respublika bo'yicha izlab topish masalasi va undan tashqari xorijda ta'lim olishni tashkil etish masalalari ancha oldingi yillarga nisbatan bir qadar samaraliroq bo'ldi deyishimiz mumkin. Aynan 2022 yilning o'ziga 480 o'ringa mo'ljallangan umumiy kvotalar ajratilgan va birinchi stipendiya tanlovlarimiz joriy yilning yanvar-mart oylarida o'tkazilgan bo'lsa, mazkur stipendiya tanlovlarida biz sohasini yaxshi bila oladigan va xorijdagi eng nufuzli universitetlarga ta'lim olish istagida bo'lgan 114 nafar mutaxassislarni saralab aynan xorijdagi G7lik mamlakatlarida Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniyaga, Germaniyaga, Yaponiyaga, Fransiya kabi davlatlarga ta'lim olish uchun yubordik. Ikkinchi stipendiya tanlovlarida biz 366 o'ringa mo'ljallangan stipendiya tanlovlarida biz 140 nafar iqtidorli yoshlarimizni saralab oldik. Ularning ham biz bugungi kunda 108 nafarini bevosita xorijiy nufuzli universitetlarga ta'lim olishini tashkil etdik. El-yurt umidi jamg'armasi tomonidan 2022 yilning 20-sentyabrdan boshlab xorijiy davlatlarda bakalavriat, magistratura va doktorantura dasturlari asosida bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi uchun eng ustuvor sohalar, jumladan kosmik texnologiyalar, nanotexnologiyalar, IT va raqamlashtirish, sun'iy intellekt sohalarida atom va quyosh energetikasi, sog'liqni saqlash, farmatsevtika, telemeditsina, virusologiya va respublikamizdagi boshqa ustuvor sohalar va mutaxassislar kesimida ikkinchi ochiq stipendiya tanlovi o'tkazildi. Tez jarayonlarni o'tkazishdan maqsad nima edi degan savolga biz har bir bugungi kunda xorijga yuboradigan stipendiyantlarimizni umumiy xalqaro standartlarga muvofiq o'sha qaysi ma'nodagi bir bilim ko'nikmalarga ega bo'lishini oldindan aniqlash. Masalan, deylik, xalqaro standartlarda GMAR, GRE, SAT degan ekzamenlar borda, shu ekzamenlarni yani xalqaro standartlardagi savollardan kelib chiqqan holda va bundan tashqari O'zbekiston o'sha o'zbek tili va adabiyoti yo'nalishidagi savollardan kelib chiqib, ilmiy sohada amalga oshirilayotgan o'sha ilmiy yangiliklarga yondash nuqtai nazardan kelib chiqib test bazasi shakllantirildi. Bu test bazasi aynan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi va xorijiy ekspertlarni jalb qilgan holda tashkil qilindi va o'tkazildi. Tanlov jarayonlarida nomzodlarning tanlangan mutaxassisligi bo'yicha bilim va ko'nikmalari, ma'naviy axloqiy tafakkuri, sog'lom dunyoqarashi, milliy va umuminsoniy qadriyatlari, o'zbek tilini bilish darajasini aniqlashga qaratilgan mavzularda davlat tilida suhbatlar ham tashkil etildi. Nomzodlarni suhbat jarayonlari o'tkazildi. Suhbat jarayonlarining shaffofligini ta'minlash maqsadida
vazirlik, idora, davlat tashkilotlarining rahbarlari, ularning o'rinbosarlari va O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan xorijiy universitetlarning professor o'qituvchilari, xalqaro ekspertlarimiz, undan tashqari psixologlarimiz va Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi ekspertlar mazkur jarayonlarda bevosita ishtirok etdilar. Va eng sara va eng iqtidorli mutaxassislardan 58 nafarini bakalavriat ta'lim dasturi bo'yicha, demak 14 nafar, magistratura dasturi bo'yicha 30 nafar va doktorantura PhD dasturi bo'yicha 14 nafar mutaxassislarni saralab oldik. Aynan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, 22-yilning o'zida 3ta stipendiya tanlovi natijalariga ko'ra biz 320 nafar eng iqtidorli mutaxassislarni tanlovlar asosida saralab oldik va ularning bugungi kun holatiga 247 nafarini xorijga ta'lim olish uchun yubordik. Jamg'armaning joriy yilgi 226 o'ringa mo'ljallangan 3-chi ochiq stipendiya tanlovining 58 nafar g'oliblari aniqlandi va ularni xorijda tahsil olishlarini ta'minlash maqsadida shartnomalar imzolandi. Men 2022 yil Toshkent davlat yuridik universitetini tamomladim bakalavr yo'nalishini. Buyuk Britaniyaning Aberdeen va Leicester universitetlariga o'qishga topshirdim. Shu bilan birga men Elyurt umidi jamg'armasining tanlovida ham ishtirok etdim. Tanlovning natijalariga ko'ra men Buyuk Britaniyaning Aberdeen universitetida 1 yil davomida magistratura yo'nalishida bepul o'qishga loyiq deb topildim. O'qishni muvaffaqiyatli tamomlab kelib, yurtimizda sud huquq sohasini rivojlantirishga o'zimni hissamni qo'shmoqchiman. Aberdeen universitetida o'qish uchun shartnomani qo'lga kiritdim. Men Toshkent shahridagi prezident maktabini bitirgandan so'ng turli xil nufuzli universitetlarga o'zimning hujjatlarimni topshirdim. Va ular orasida Cincinnati universiteti, dunyoning top 300 reytingiga kiradigan ushbu universitetga qabul qilindim. Va o'qish mobaynida barcha imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tib, ikkinchi kursga qadam qo'ymoqdaman. Elyurt umidi jamg'armasida ham ishtirok etdim. Tanlov 2 bosqichdan iborat edi. Birinchi bosqichda bizning barcha hujjatlarimiz ko'rib chiqildi va shundan so'ng men ikkinchi bosqich, ya'ni suhbat jarayoniga chaqirildim. Kelajakda, xudo xohlasa, bitirib kelib, O'zbekistonga o'zimni hissamni qo'shmoqchiman. Ya'ni asosiy maqsadim bu yerda biznes maktablari ochish va men ham O'zbekistonda oliy ta'lim muassasalarining rivojlanishiga hissamni qo'shmoqchiman. Va buning uchun hozirda o'zimning yo'nalishim bo'yicha, ya'ni biznes va iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha ta'lim olib bormoqdaman va barcha olib kelgan ko'nikmalarimni xudo xohlasa O'zbekistonga kelib qo'llab, o'zim ham xususiy universitet ochmoqchiman. Jamg'arma tomonidan stipendiyantlarni ta'lim olishi va ta'lim olishdan keyingi mehnat faoliyati monitoringi ham amalga oshirilmoqda. Birgina joriy yilning o'zida stipendiyantlar bilan 9 marotaba onlayn shaklda muloqotlar bo'lib o'tgan. Ha, Elyurt umidi jamg'armasi grantlar asosida chet ellarda nufuzli dargohlarda ta'lim olib kelayotgan yosh kadrlar ham bugun davr talab qilayotgan eng ilg'or bilim va ko'nikmalarni, tajribalarni o'zlashtirib qaytmoqdalar. Stipendiyalar sovrin dorlarning hozirda yurtimizda olib borayotgan samarali mehnat faoliyati, xorijda tahsil olayotgan yigit-qizlarning o'qish hamda izlanish borasida erishayotgan yutuqlari mamlakatimiz kelajagi ishonchli qo'llarda ekanidan, 3-chi renessans bunyodkorlari shakllanayotganidan dalolatdir. Bu sa'y-harakatlarning baridan ko'zlangan maqsad esa avvalo inson manfaati, yurt taraqqiyoti, mamlakat rivojidek ezgu maqsad mujassam.